egalari olib kelishdi, tekshirdik, g'urra klaplarni ham qo'yib ko'rib, diagnostika qildik, lekin mashinada o'zgarish bo'lmadi va yana tutaverdi mashinamiz. Hozir sizlarga tutashlarni ko'rsatdim. Egasini aytishi bo'yicha 1000 kilometrga oshiqroq yurganda o'zi chaynak yonib qolyapti, avto chaynaklari. Buni endi motorni polniy selib tushiramizda, nima ishi bo'lsa chiroyli qilib tushuntirib borishga harakat qilaman. Shu motor mana stuk holatda emas, ya'ni normal holatda, lekin rasxod qilyapti. Videoni oxirigacha ko'ring. Xudo xolasa videoni oxirida o'sha xarajatlarni hisoblab aytib o'taman. Kuzatishda davom etinglar.
Gilzasini hozir sizlarga o'lchab ko'rsataman. Rasxod qilayotgan DAMAS avtomobili motor edi. Hozir mana birinchi silindrda razmerini olamiz. Tagi 0. Endi bu tarafini o'lchab ko'ramiz. Mana mashinalardan уже boshlanyapti. Eksotka. 4. Mana shu yerda 10 sotka o'ynayapti. Qolganlarni ham o'lchadik. Razmerlar keng. Do'stlar, videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like'ni ayamaysizlar. Kanalimizga yangi bo'lganlar esa albatta obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolasa keyingi videolarimizda shu motorimizni terish jarayoni, kerakli ehtiyot qismlar va hozirgi kundagi narx-navolar haqida batafsil ma'lumot berib o'taman. Savollaringiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiring. Imkon qadar javob yozishga harakat qilaman. Joningiz sog' bo'lsin.